Bu qo'shiq barcha opalar uchun. Siz ham yaqiningizga qo'shiq xohlasangiz, profil ostidagi havolaga o'ting. Birinchi ko'z ochganimda u bor edi. Birinchi yig'laganimda u yonimda. Birinchi qo'rqqanimda qo'l berdi. Opam shu, har doim shu. So'ramasdan biladi nima kerakligini. Aytmasdan tushunadi nima bo'lganini. Shunday odam hayotda bir uchraydi. Opam men uchun butun bir dunyo. Opa degani himoya degani. Opa degani mehr degani. Opam shu ikki so'zning o'zi tirik, haqiqiy, har doim bor. Opam eng birinchi do'stim. Opam eng yaqin odamim. U bor ekan, hech narsa qo'rqinchli emas. Opam mening butun dunyom. Opam ko'z yoshimni artadi. Opam kulgimni qaytaradi. Boshqa hech kim unday qilolmaydi. Opam yagona, tengsiz mening. Katta bo'ldim, lekin baribir qiyin bo'lsa, uni chaqiraman, ovozini eshitsam yengil bo'ladi. Opam shu, doim shu. Gohida urushib ham qolamiz, lekin tez-tez yarashib ham olamiz, chunki u qonimdan, jonimdan. Opam meni o'zidan ham ko'proq sevadi. Opa degani himoya degani. Opa degani mehr degani. Opam shu ikki so'zning o'zi tirik, haqiqiy.